Salyut, salyut akalar, salyut. Bugun bizning obunachilarimizning demaymanki, bugun 11-sana 5-oy demayman. Xullas, hammasidan demayman. Assalomu alaykum obunachilarim. Sizlar bilan men ham Roblox Uz. Bugun biz bu o'yinni nomini mana shu hozir aytaman. Hozir o'qib olay. Ha, bo'ldi. Robit ekan. Robit. Robit. Xuddi agar kimga mana shunaqa videom ustidagi rasmlar tekinga tasdiqlashish, masalan, kimdir tasdiqlaydi-ku, shunaqasiz kerak bo'lsa, menga shu kommentariyaga shunaqani video qilib chiqaring desanglar, men sizlarga o'sha tasdiqlamasdan videoni ustiga rasm qo'yishni o'rgataman. Oddiy usul. Bitta narsani bosasizlar bo'ldi. Unaqa qiyin ham emas. Xullas, mana ana ukam o'tiribdi. Mana oldimda o'ynayapmiz. Video qiziq bo'lsa, bitta obunachi bilan lakchani bosib qo'yasizlar. Unda ketdik. Bilmam, g'alati o'yin ekan, birinchi marta o'ynashim emas. Chunki bu o'yinni ozgina kuchayib qo'ydim. Ozgina bilaman. Lekin unaqa bilmayman. Nima qisilyapti desanglar, semizga chaqib o'yinini o'tiraveramiz. Ko'plar aytadi, aytishinglar mumkin. Ko'plar aytadi deyotgandim. Ko'plar aytmaydi. Chunki hozir so'rashinglar mumkin. Nima esimdan chiqdi. Kompyuterda o'ynaysizmi deyishinglar mumkin. Deyishinglar mumkin bir xil tushunmasligidan. Lekin men chekkada sakraydiganlarim bor. O'shaning uchun men telefonda o'ynayman, kompyuterda emas. O'shaning uchun telefonim ekran sinib ketuvdi, parchalanib. Lekin yangi qo'yganimdan keyin yurmaydigan bo'lib qoldi. Kishilar to'xtab qoladi. Mana shu videoda ko'rishinglar mumkin. Yuritganimni to'xtab qolishi ham mumkin. Yurmay. Yana u o'zida bog'liq. Obuna bosib qo'yasizlar, like, kommentariya, podpisatsiya, qo'ng'iroqchani bosib qo'yasizlar deydi bir xil youtuberlar. Lekin qo'ng'iroqcha hech narsa foyda bermas ekan, chunki o'zimni nechta akkauntim bo'lgan, 4 tami 5 ta akkauntim bo'lgan. Qo'ng'iroqchani bir-biriga bosganman, lekin qo'ng'iroqcha paydo bo'lmagan. G'alati. Qo'ng'iroqcha nima ekan? Qo'ng'iroqcha ham bitta nimadir bo'lsa kerak, like-mi? Hozir biz uylardagi narsalarni o'g'irlaymiz. Xullas, men yana video olganimda masalan bunaqa qilmayman, chunki hozir kuchayib qo'ygan o'yinlarim bor, o'shanaqa o'ynayapman, lekin tasodifsiz g'alati o'yin o'ynayman, kiraman, kuchaymagan bo'laman. Shuni kirib sizlar bilan o'rgataman sizlarga. Chunki meni bilmadim, o'zi shunaqa qobiliyatim bor. Masalan, ukam bor, masalan, birinchi videomda ko'rgan bo'lsanglar, mana shu men kelganimcha maktabdan, masalan, maktabga boraman. Kelganimcha nima qilib qo'yadi? B ni bilasizlarmi? B, Q, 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 D yomon katta pul bilasizlar.